Assalomu alaykum, hurmatli O'zbekiston Respublikasi Ichki ishlar vaziri Bobojonov Po'lat Razzaqovich. Men Namangan shahar Sumalak guzari mahalla fuqarolar yig'ini profilaktika inspektori katta leytenant Otabayev Sardorbek Mirzamurod o'g'liman. Ushbu video murojaatimning nomi "Inson qadri 2" deb nomlanadi. Ushbu video murojaatimning asosiy maqsadi bu Namangan shahar ichki ishlar organlari faoliyatini muvofiqlashtirish boshqarmasida bo'layotgan adolatsizliklar haqida. Men bu tizimga kirayotgan vaqtda prezidentimizga, xalqimizga sadoqat bilan xizmat qilishga qasamyod qabul qilib kirganman. Bu xizmat qilishdan charchamayman. Bu ish soat ko'p ishlayapman, kam ishlayapman, qo'shimcha xizmatga naryadga chiqayman deb hech qachon olmayman. Xalqqa, prezidentimizga xizmat qilishdan charchamayman. Lekin ayrim vallomat rahbarlar Namangan shahrida, ayniqsa mayor ichki ishlar ikkinchi sonli ichki ishlar bo'limi boshlig'i mayor Sattarov Aziz, misol uchun, har bitta profilaktika inspektoriga beshtadan ma'muriy bayonnoma har kuni, ma'muriy nazorat har chorakda o'rnatish kerak, ikkita, yil davomida ikkita o'rnatish kerak. O'rnatmagan profilaktika inspektori, eshitishimcha, XPB boshlig'i Inom Bobur akaga, podpolkovnik Inom Bobur akaga $50 bersa, ma'muriy nazorat o'rnatdi qilib plyus qo'yar ekan. U qanaqa bu? Profilaktika inspektori nima u? Statistikani to'g'irlayman deb oyligini berish kerakmi? Xizmat xonasini yonidan remont qilsa mayli, buning uchun fuqaro xizmatxonaga keladi, baho beradi profilaktika inspektoriga. Hech qachon charchamaymiz xizmat qilishdan, lekin adolatsizliklar bo'lyapti bu yerda, mahallachilikka yo'l qo'yilyapti Namangan shahrida. Profilaktika inspektorlari orqali ayrim vallomat rahbarlar fuqarolar qiynash bilan mashg'ul bo'lyapti. Har bitta profilaktika inspektori beshtadan protokol qilaman deb ezilib ketyapti bu yerda. Profilaktika inspektorini ijtimoiy himoyasini kim ta'minlaydi? Shaxsiy xavfsizlik xizmati ta'minlaydimi? Shaxsiy xavfsizlik xizmatining boshlig'i xizmat davlatga bergan xizmat uyini xususiylashtirib yurgan bo'lsa, u shaxsiy xavfsizlik xizmati chora ko'radigan tashkilotmi yoki xodimni shaxsiy xavfsizligini ta'minlashda amaliy yordam beradiganmi, ijtimoiy himoyasini ta'minlashda yordam beradigan tashkilotmi? Biz buni tushunmayapmiz, bilmayapmiz, kimdan yordam so'rashni ham bilmaganimiz uchun video murojaatni qilyapmiz. Bu aziz haq huquqini talab qilgan rahbar, misol, haq huquqingizni talab qilsangiz, rahbarga ig'vogar bo'lasiz, xizmatini qilsangiz, u bo'lasiz, yo bitta gap yetkazsangiz, козёл bo'lasiz. Bu nima bo'lishi ham bu tizimda biz tushunmay qolyapmiz, bilmay qolyapmiz. Siz o'zingiz bunga e'tiboringizni, Namangan shahriga e'tiboringizni qarating. Kadrlar bo'limi boshlig'i mayor Mirzoqov Abdulaziz aka xodimlarga nisbatan xufiyona xizmat tekshiruv o'tkazib kelyapti. Komil degani 10 yildan beri ishlayapti. U qaydan? U 5 yil nima, 5 yil emasmi? 5 yildan keyin joyi o'zgarishi kerak emasmi bu? Yo tanish bilish ko'pmikin? Man rahbar ham, misol uchun, man начальник militsiyani hamqishlog'idan nechta rahbar bor ekan bizni shaharda, o'zini shogirdi qayerda ishlayapti ekan? Bu salohiyatiga, bilimiga qarab qo'yilmaydimi rahbarlikka? Misol, mana biz ko'ryapmiz, bilyapmiz hamma narsani, lekin sizlardan iltimos, bu xalq ham bilsin qanday holat bo'layotganligini. Men hammasini faktim bor, faktim borligi uchun qo'rqmasdan video murojaat qilyapman. Qo'rqadigan davr, menimcha, o'tib ketdi. Bu ommaviy axborot vositalari ham, misol uchun, jurnalistlar ham xalq bilan ishlaydigan profilaktika inspektori, yo'l harakati xavfsizligi xizmati, PPS xodimlarini, misol uchun, matbuot anjumaniga, o'sha ko'rsatuvlarga taklif qilsa, misol uchun, kelib chiqayotgan nizolarni qanday holatini sizlarga tushuntirib beradi. Bu xodim bilan ishlaydigan rahbar aytsalar, unga xizmat tekshiruvi o'tkazilyapti, u qilyapti, bu qilyapti deb o'tib ketilyapti. U xodimni ham haq huquqlari bordir. Misol uchun, besh qo'l barobar emas-ku. Misol, xodimni ham yaxshisi ham bor, yomoni ham bor, fuqaroni ham xuddi shunday. Men shaxsan, menga ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksda 183-moddasi bo'yicha 15ta odamga ma'muriy bayonnoma tuzishim kerak bu oy davomida. Bu degani 15ta odamni yo 15 sutkadan 15 sutkagacha sud orqali material tayyorlab, sud orqali qamashimiz kerak. Yana qanday holat? Beshtadan protokol qilinsa, bu eng kam ishlayotgan, men oddiy sinfdoshim, misol, 100 000 so'mga qurilishda ishlaydi, qiynalib 100 000 so'mga ishlaydi, lekin unga men kimdir protokol tuzsa, men juda, misol, qiynalaman, shunga protokol tuzibdi, o'zi 100 000dan ishlardi deb. Lekin tuzaman men ham. Haq huquqlari buzilgan fuqaro meni oldimga kelib murojaat qilsa, tegishli ma'muriy bayonnoma tuzaman. Yo'limdan chiqsa, ogohlantirsam, ogohlantirishimga qaramasdan huquqbuzarlik davom etsa, keyin tuzaman. Bu uyushtirib, u qilib, bu qilib, fuqaroni ko'zidan quvib, надзор o'rnatib, qanaqasiga bu bo'lishi mumkin? Bu to'g'ri keladimi? Misol uchun, qachongacha fuqarolarni qiynaymiz biz? Bu shaffof bo'lishi kerak emasmi boshqaruv? Shaffof bo'lishi uchun, misol uchun, ongli, bilimli rahbarni qo'yish kerak. Bu rahbar noto'g'ri o'zini kursini yo'qotib qo'yishdan qo'rqib, bu yuklamalarni bajarib, ko'rsatkichni yaxshilab, bu lavozimda qolish uchun. Профилактика inspektorlari orqali qachongacha fuqarolarni qiynaydi? Men oddiy misol, menga mahallangni boy fuqarosini olib kel, mahallangga jinoyatchilikni oldini olish bo'yicha kamera o'rnatib beraman, sindirib beraman, gaplashib beraman. Sen gaplashgan boshqa, men gaplashgan boshqa, xizmatingni qiladi. Menga xizmati kerak emas, men hech qachon ta'minlab bermayman. 5-10 ta odamni ish bilan ta'minlagan tadbirkorga qanday tegaman? Ertaga uni oldida ham tilim qisiladi-ku. U xizmat qilgan xodim yaxshi, fuqaroni oldini olgan xodim advokat bo'lib qoladi ularni majoziy ma'noda. Advokatmisan deb boshlaydi. U korrupsiyaga qarshi kurash agentligi ham misol uchun bu rahbarlari mol-mulkni deklaratsiya qiladimi? Qanday qurilish qilyapti? Mana u yoqda molxona quryapti ekan, 100 ta molni qanday oladi? 100 ta molga. Mana yerda biz nachani ham qurilish qilyapti. Mayli, minnat qilmaymiz biz. Akfasini, shag'alini, turpog'ini, hamma narsasini qilib berilyapti-ku. Shu kungacha qilmagan nachalnik bo'lganda qilinyapti. Bu qanday o'zi tushunish mumkin? Men shaxsan oyligim yarmi kreditga o'tib ketadi, yarmi tirikchilikka bo'ladi. U yarmini rahbarga xizmat qilaymi, shaxsiy xizmatini, yuklamasini bajaraymi, noto'g'ri yuklamasini. Yuklama bajarmasang yig'ilishda enang ham qolmaydi, otang ham qolmaydi. Oilada yagona boquvchi men bo'lsam, bunga men shaxsiy xizmatni oila onamni kim boqadi? Bola chaqam bor. Men hech qachon u xizmatni qilishni xohlamayman, hamma shaffof bo'lsin. Boshqaruv Ismoilov Hasanboyga bor profilaktika inspektori. Mana kadrlar boshlig'i xiyonat xizmat tekshirib o'tkazib, kapitan starshi leytenant qilib qo'ydi. Sudda yutib chiqib, yana kapitan tiklandi mana. Nadzor o'rnatmagan Yusuf Bekzod aka bor, uni ham attestatsiyaga qo'yib qo'ydi, nadzor o'rnatmagan deb turib 9 oylik yakuni bo'yicha. Endi rahbarga yoqqan xodim, xizmat qilgan xodim ishlayveradi, qolgan xodim kalta boshida kalta sinaveradimi qachongacha? Muammoni olib chiqqan xodim bilan ishlash biz tizimda yaxshiroq. Muammo chetda qolib ketadi. Men buni bilaman, tushunaman hamma narsani. 2020-yil davomida toifa olmadim deb tishimni oqini ham ko'rsatmadim. 2018-yildan beri xizmat guvohnomasi, fuqaroni oldiga borsam xizmat guvohnomasi tilim aylanmay qoladi meni. Xizmat guvohnomasi xizmat qilib kelaman. Unvon masalasini gapirmasa ham bo'lardi. 2015-yil akademiyani bitirganman. U gapirmasa ham bo'lardi. Ana hali ham starshi leytenant bo'lib yuribman. Shakl 1, shakl 2 kitobidagi murojaatlar fuqarolar murojaatlariga Sattarov Aziz mana tekshirsa 95%ga tezkor tergov guruhini chiqarmaydi, latent jinoyat ko'payishini yo'l qo'yib beryapti. U nimaga jinoyatchilikni kamaytirsa, protokolni ko'p tuzdirsa, nadzorni o'rnatsa, 183, 194 tig' aniqlasa, buni ko'rsatkichi ko'tariladi. Bu kursda yaxshi ishlayapti, bu yaxshi ishlaydigan rahbar ekan deb baho berilar ekan. Profilaktika inspektoriga, rahbarga xalq baho beradi-ku, qanday ishlayotganligiga. Prezidentdan tortib eng quyi tizimda ishlaydigan xodimgacha xalq baho bersa kerak, adashmasam. Sizga ham xalq baho beradi, bizga ham xalq baho beradi. Mana meni mahallamda ijtimoiy so'rovnomani o'tkazsin, Sardor yaxshimi yomonmi? Ustimdan arizalarni uyushtirib, fuqaro ariza qilmasa, turli xil savollar, yo'naltiruvchi savollar berib, bildirgi bilan murojaat qilib jinoyat ishi qo'zg'atirsa, endi adolatli sud bor, endi sudda xudo xolasa, endi o'zim bilaman qanday nima qilishi, lekin shu kungacha sarson bir распоряжение kadrga olib qo'yapti mana misol uchun xizmat tekshiruv o'tkazib. Oilamni kim boqadi? Yagona boquvchi men bo'lsam. Bu men bilan gaplashmasdan so'roq, men bilan hech kim gaplashmasdan turib ham qandaydir ehtiyot chorasi qo'llayman deyapti. Prokuraturani xodimi namanganliklarga chiqdi. Mana unga hech kim rasmiy munosabat ham bildirilmadi. Bu yana Sardor chiqarib yubordi profilaktika inspektori debdi. U ertaga kim u gapirsa ham o'ylab gapirishni xohlardim. Hech qachon men xalqqa xizmat qilishdan charchamayman. Qo'shimcha xizmat mayli 2 soatdan ham hech qachon nolimayman. Xudoga shukr, ishlayman, shu orqali oilamni boqayman. Lekin bu rahbarlarga kim baho beradi? Bu meni mahallamda ijtimoiy so'rovnoma o'tkazsin, kelsin Sardor qanaqa profilaktika inspektori. U rahbarlar baho bermasin profilaktika inspektori, sizlardan iltimos. Yana nima? Shaxsiy xavfsizlik xizmati misol uchun u yordam so'rash kerak yo'q. U shaxsiy xavfsizlik xizmatining boshlig'i berilgan xizmat uyini xususiylashtirish uchun ovora bo'lib xususiylashtirib olgan bo'lsa, qanday biz boramiz? Uni eshityapmiz, bilyapmiz. U chora ko'radigan tashkilot bo'lib qoldi. U xodimning ijtimoiy himoyasini hech kim ta'minlamayapti ichki ishlar organlarida. Biz ham O'zbekiston Respublikasi fuqarosimiz. Fuqaroni oldini olamiz. Men mahallam bo'lgandan keyin haq, nohaq, nohaq deymizmi? Yo bo'lmasa har kuni kim bo'lsa shunday yo'ldan uchragandan sigaret chekyapsan, u qilyapsan, bu qilyapsan deb turib protokol tuzib jarimani solishimiz kerakmi? Nadzor o'rnatish masalasi, u hamma narsa. Mahalladagi aytdim bu narsalarni. Endi o'zingiz e'tiboringizga qarating. Bu faktlarim bor, o'rganib chiqishingizni so'rayman sizdan, iltimos. Bu sun'iy arizalar ko'paytirishda bu vallomat rahbarlari ko'paytiryapti. Yoqmagan xodimni yo'qotyapmiz. Chora ko'ring bularga yoki almashtiring.